aziz kuzatuvchilar kanalga a'zo bo'lib qo'ng'iroqchani bosing As asosiy videolarimizga layk like bosib do'stlaringizga ham ulashing bu bilan siz han ekademi o'zbekning rivojlanishiga va ommalashishiga o'z hissangizni qo'shgan bo'lasiz avvalgi darsimiz davomida biz siz bilan gipertenziyaning qon tomirlarga ta'siri xususida so'z yuritgan edik bilamiz qon tomirlar bu bosimni qabul qiluvchi tizim hisoblanadi ya'ni agarda bemor organizmida qon bosimi qon bosimi yuqori bo'ladigan bo'lsa qon bosimi yuqori bo'ladigan bo'lsa bu qon bosimini qabul qiluvchi tizim bizda qon tomirlar ekan qabul qiluvchi bugungi darsimiz davomida esa mana shu gipertenziyaning yurakka ta'siri xususida so'z yuritamiz buning uchun keling ekranimizni mana bu tarzda ajratib olamiz demak gipertenziya holatida yuqori bosimni hosil qilib berayotgan organ bu yurak ekan bu holatda yurakka ham oson emas ya'ni yurak yuqori bosim hosil qilishi uchun katta kuch bilan ishlashi kerak bo'ladi demak yurak bizda yuqori bosimni hosil qiluvchi organ ekan hosil qiluvchi bu holatda yurakning ishini mana bu formula orqali ifodalashimiz mumkin ya'ni delta p barobar oqim ko'paytirilgan qarshilik delta p bu arterial bosimdan venoz bosimning ayirmasiga teng bo'ladi ya'ni yurakdan chiqayotgan qon ma'lum bir bosim bilan arteriya qon tomirlariga chiqariladi va mana shu qon endi vena qon tomirlari orqali qaytariladi demak agarda arterial bosimdan venoz bosimni ayiradigan bo'lsak ularni farqi hisobiga ma'lum miqdordagi qonni ma'lum miqdordagi qonni ma'lum qarshilikkani yengib o'tgan holatda oldinga harakatlantirish mumkin ekan agarda mana shu ikkala ko'rsatkichdan ya'ni qarshilik yoki oqimdan birontasi ortadigan bo'lsa bu o'z navbatida arterial bosimning ortishiga ham olib keladi yurakdan aorta qon tomiriga chiqqan qon ma'lum qarshilikni yengib o'tishi kerak bo'ladi arteriya qon tomirlaridan keyin esa arteriola qon tomirlari keladi arteriola qon tomirlarida qarshilik yanada yuqori bo'ladi va undan keyin bizda kapillyar qon tomirlarida qarshilik hamda vena qon tomirlarida qarshilik bo'ladi hamda bu qon endi mana bu tarzda yurakka kelib quyiladi yurakka kelib quyilgan qon demak bu ma'lum bir oqimni hosil qilayotgan qon ekan agarda mana shu tomirlarning birontasida qarshilik ortadigan bo'lsa bu xuddi bir biriga bog'langan zanjir reaksiya kabi barcha qon tomirlarida bosim ortishiga olib keladi va o'z navbatida bizda arteriya qon tomirlarida ham bosim ortadi demak arteriya qon tomirlaridagi bosimning ortishi bu tomirlarda qarshilikning ortishiga bog'liq bo'lishi mumkin ekan yoki bizda qon oqimi ortganida ham ya'ni qon tomirlar bo'ylab harakatlanayotgan qon hajmi ortganida ham arterial bosimning ko'tarilishi yuzaga kelishi mumkin ekan xo'sh arterial bosim yuqori bo'lganda yurak qanday qiyinchiliklarga duch keladi yoki yurak qanday muammolarga duch keladi buni tushunib olishimiz uchun bizga chap qorinchaning tasviri kerak bo'ladi keling chap qorinchani mana bu tarzda sxematik ko'rinishda ifodalab olamiz demak mana bu sohada aytaylik bizda mitral klapan bor va mana bu sohada bizda yurakdan ya'ni chap qorinchadan aorta qon tomiri chiqadi ortiqcha qismlarni o'chirib tashlaymiz va mana bu sohada bizda aortal klapan bor demak tuzilmalarni nomini yozib olamiz mana bu tuzilma bizda avorta ekan avorta va mana bu chap qorincha va aorta o'rtasidagi tuzilma bu avortal klapan hisoblanadi aortal klapan mana bu klapan esa bu mitral klapan hisoblanadi bilamiz mitral klapan chap bo'lmacha va chap qorincha orasida joylashgan bo'ladi va bu tuzilmamizning o'zi esa chap qorincha chap qorincha demak chap qorinchadagi qon avortaga chiqarilishi kerak ko'rib turganimizdek chap qorinchaning yuzasi katta avortaniki esa kichkina shu sababli chap qorinchadagi qonni avortaga chiqarish uchun ma'lum bir kuch talab etiladi va bu kuch o'z navbatida aortal klapan yuzasini yengib o'tishi kerak bo'ladi demak aortal klapan bizda ma'lum bir yuza ya'ni maydon hosil qilar ekan maydon agarda biz agarda biz kuchni kuchni maydonga bo'ladigan bo'lsak maydonga bo'ladigan bo'lsak bizda bosim hosil bo'ladi bu qaysi bosim albatta bu arterial bosim hisoblanadi ya'ni mana bu sohadagi arterial bosim agarda avortadagi bosim doimiy ravishda yuqori bo'lib turadigan bo'lsa yurak mana shu yuqori bosimga qarshi qonni haydab berishi kerak bo'ladi bu o'rinda tabiiyki yurak o'z ish kuchini oshirishi kerak bo'ladi yurak buning uchun mushak qavati qalinligini oshiradi ya'ni unda mana bu mushak qavati qalinlashadi yurakning kuchi ortadi yurakning kuchi ortadi bu holatni biz chap qorinchi gipertrofiyasi deb ataymiz demak yurak o'z ishini oshirishi uchun chap qorinchi gipertrofiyasi yuzaga kelar ekan gipertrofiyasi nima deb o'ylaysiz bu ijobiy holatmi yoki salbiy holatmi agarda yurakning mushak qavati ortdi buni hisobiga esa yurakning ishi ortdi demakki bu ijobiy holat deb baholayotgan bo'lsangiz fikringizga qo'shila olmayman sababi yurakning mushak qavati ortganida uning kislorodga bo'lgan ehtiyoji ham ortadi men mana bu sohada qo'shimcha mushak qavatini chizdim ammo u yerga qon tomirlarini chizmadim ya'ni yurakning mushak qavati ortgani bilan uning qon bilan ta'minlanishi o'zgarmaydi buning natijasida esa mana shu dastlabki qon tomirlar yurak mushak qavatining ma'lum qismini qon bilan ta'minlashi ma'lum qismini esa qon bilan ta'minlay olmasligi mumkin agarda yurak kompensatsiya hisobiga qorincha devorini hammasini qon bilan ta'minlay olayotgan bo'lsa bu demak yurak uchun yaxshi ya'ni yurak kompensatsiya hisobiga kompensatsiya hisobiga qorinchani yetarlicha qon bilan ta'minlay oladi olayapti ammo bu bemorlar xavf guruhiga kiradi ya'ni bu bemorlarda miokard infarkti xavfi yuqori bo'ladi yuqori bo'ladi agarda yurak qon tomirlari yurak devorini yetarlicha qon bilan ta'minlay olmasa u holatda yurak o'z faoliyatini bajara olmay qoladi va bemorda demak chap tomonlama chap tomonlama yurak yetishmovchiligi yuzaga keladi va bu o'z navbatida dekompensatsiya hisobiga yuzaga kelyapti dekompensatsiya kompensatsiya ya'ni yurak, yurak kavadini, yani qon tomirlari yurakning mushak qavatini ya'ni mana bu chap qorincha mushak qavatini yetarlicha qon bilan ta'minlab bera olmayapti buning natijasida hujayralar yetarlicha kislorod qabul qilmaydi va chap qorincha faoliyati pasayadi bu esa chap tomonlama yurak yetishmovchiligi kelib chiqishiga olib keladi demak ko'rib turganingizdek bugungi darsimiz davomida biz siz bilan gipertenziyaning yurakka ta'siri xususida so'z yuritdik va gipertenziya natijasida yurakda qanday o'zgarishlar yuzaga kelishini ko'rib chiqdik